Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamma ishlab chiqargan narsalar bir komplektdan tekinga berar ekan. Biz ham aksiya qilib, mashq ko'rayotgan videolar 100 mingta prosmotr bo'lsa, 100 ming xolos. Like, kommentning qizig'i yo'q. Bitta xohlagan apparatdan tekinga bir komplekt beramiz. Hozir Penablok oddiysi, ikkita profil, Yevropa har turidan bor. Birorta narxlarni tanishtirib o'taman. Penablok oldingi eski qolipimiz uchli listdan qilingan, ochilib yopilishi rezbali va listlar uchli qalinligi uchli rossiyskiy listdan qilingan. Narxi o'ta arzon, O'zbekiston bo'ylab dastavkasini oldin $900, $950, $800 dan dastavka qilib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Bunisi ikkita profilli, bitta profilli beli qo'yolmasin deb Dibayni qilib, usulini qilib ikki profilli qilib berganmiz. Buni $850 O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Hozir eng trenddagi hali qiroqlari ham chiroyli chiqargan, har bitta profili to'g'ri profil to'qilgan, taglarigacha bittadan profil to'qilgan Euro komplekt hisoblanadi. Euro qolipi farqi prostoydan ikki tarafga ochiladi. Har bitta tarafga 3 ta oshmosh qo'yilgan. Listlar uning ham rossiyskiy komplekt ichida nima bo'ladi deganlarga pena generator, latok, kolonna, latok, kompressor yangi, mikser, qolip yog'ochi, pulizdator hamma yo'q bo'ladi. 10 kilo penani ham bonus qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini $900 qilib beramiz. Agar joyimizdan kelib ketsa, $800 qilib beramiz. Kelib bemalol o'zimiz qo'yayotgan sexlar ham bor. 2 soat yoki 1 soat turadi. O'rgan bo'ldim desa, mashinasiga cho'tka yuklab, hamma yo'ldan chiroyli qilib beramiz. Yana beda videoda misol uchun menga Lego kerak deganlarga turbali Legolar ham bor. Bir-biriga kiradi, ip tortmay ursa ham bo'laveradi. Keyin yuzlik turbasi bor, teshigi, unga kolonnaga o'xshatib albatta tashlab beton qo'ysa ham bo'ladi. Bu narxi $1000. Legoning oddiysining narxi ariqchalik Lego $950 bo'ladi. Undan tashqari dastavka hammasi ichidami? Hamma yo'qda O'zbekiston bo'ylab dastavkasini ichida qilib beramiz. Misol uchun men Peregorodnikilar deyotganlar bo'lsa, Peregorodka ham bor, 12 razmerli bo'ladi, keyin gibrid qolip ham bor. 3 tasi 20 chiqadi, 5 tasi 12 chiqadi. Yoki hamma latovi ham zaxirada bor. Addini sotilaveradi, bunaqa 10 ta uradigan bochkalar. Antara o'sha hamma yo'q bor, xudo xolasa. Kami yo'q. Hozir gazalov ko'p, gazalov ko'p ketdi, gazalov ham zaxiralar ashni cho'zdi, men ko'rsataman. Oxirgacha o'sha 10-15 ishlarga turibdi. Keyin haligi ko'proq kuniga 800 ta, 1000 ta, 2000 ta chiqaraman, zavod qilaman deyotganlarga avtomat reska ham bor, o'zi kesib beradi. Chiqib, keyin gazalov bir komplektda nimalar kiradi deganlarga mana gazalov bir komplekt narxi $1,500 joydagi narxi, adres yaqin misolga qarab kelishamiz. Bir komplektda mishalkasi bor, bir tayyorlangan o'makda chiqadi. Undan tashqari motori ham yangi, rossiyskiy haligi ravochi qo'yilmagan, yangi, Xitoy bo'lsa ham yangi qo'yilgan. Bu ham xudo xolasa 2-3 oy garantiyasini beramiz. Ikkita qolip bo'ladi, bitta qolipda 12 tadan, ikkita qolipda 24 ta chiqadi. Shablon reskasi bor, arrasi bor, suv yombisi bor, suv nasos hamma yo'q yangi. Shu datchilargacha bor. Narxi $1,500. Xolasa unda xolasa haligi kesish shart emas, shunda Penablokga o'xshab qo'yaman deyotganlarga haligi trendda qolib, bu ham rasm ko'pchilik hozir shundan qilishyapti. Bu qolipda yevro qilingan, bunda ham 3 ta oshmosh qo'yilgan. Listlar rossiyskiy, ochilib yopilishlar rezbali bo'ladi, rezinkalar bo'ladi. Bir tom suv ham rastoram oqmaydi. Buni komplektda mana hozir kichkina mishalkada tayyorlanganda 6 ta chiqadi. Keyin 3 ta qolib, kompressor, mikser, pena generator ham bor, ham pena bo'ladi, ham gazalov, ham tom soqqisi bo'ladi. Bunda ham o'zini suv yo'nkisi bor, shabloni bor, motori bor, suv nasos, datchik, patchik hamma yo'llar bo'ladi. Buni narxini ham o'ta arzon qo'yamiz, ham pena bo'ladi, ham gazalov, ham tomli pena qo'yish, 3 tasi birda. Narxi $1,500, adresimizda narx. Kelib bemalol o'rgatib ketaverasiz. Undan tashqari misol uchun o'zingizlar qo'yyapsizlar yoki qolip yetishmoqchilik bo'lsa, qolipni o'zini ham sotamiz. U qolipdan, bu qolipdan, Penablokdan hamma yo'ldan qilib beramiz. Mana o'zimiz ishlab chiqqan Penabloklar mana qaydadir munchoq bo'lishi mumkin. Biz aytgan retseptga qo'ysanglar, xudo xolasa mana shunday qattiq chiqadi. Bu gazalov mana qiroqlari ham cho'tki, mana qattiqligini ham ko'ringlar mana. Xuddi bizdan olgan odamlarga xuddi mana shunaqa qilib o'rgatib qo'yamiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, ekrandan nomerda bemalol telefon qilaveringlar. Yo'q, yana qolib kerak deyotganlar, qolib xudo xolasa cheksiz, xolasa 2 tonna suv yo'mkasi, xolasa qolib o'zi, xolasa pardon, nima deysiz, kerak bo'lsa qilib beramiz.
Ekranda nomer telefon qilasizlar, gap 100 mingta prosmotr bo'lsa, like bagingiz bitta apparat. Penable komplektdan Evromi, Prastomi, Libonik olib ketaverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Bitta like bosib, podeshya qilib qo'yasizlar.